Ona tilim. Ona tilim desem birden Turku turan boş kotarar. Tosh bitiklar urxon xati ilmi urfon boş kotarar. Ona tilim desem nogoh qadroslaydi alpomishlar, guruhli yukun tug'mishlar, qadim arkon boş kotarar. Ona tilim desem abad Navoiydan Navo kelar, besh qit'aga nur taratgan beshta doston boş kotarar. Ona tilim desem endi o'z tilimda o'zbekka xos men so'z aytsam bani bashar jumla jahon bosh ko'tarar. Ona tilim desem bugun ajdodlarim qarang qarang yana sharqdan yangilangan O'zbekiston bosh ko'tarar.